shunchalar to'ydimki, qiynama meni, hayot. Yo'qotilgan yillardan voz kechdim. Birontasi menga insonlarga qarshi yo'qolgan ishonchimni qaytarib bera oladimi? Qancha yaxshi niyatlarim, orzularim bo'lsa, hammasini yakson qildilar. Iltimos, kechir meni. Boshqa xafa qilmayman dedi. Kechirguncha maaf qildilar. Insonlar eng katta xatoni boshlari qotgan vaqt qiladi. Negadir ilk zarbani sen yaxshilik qilgan insonlardan olasan. Nega? Kimdir sabrdan sust qoladi. Kimdir hurmatidan. Yana kimdir sevgisidan. O'zingga yaxshi qara. Davolan, chunki umr bo'yi o'zing bilansan. Men o'z holimga qo'ying deb baqirgim keladi ba'zan. Bugun o'sha holatdaman. Mening shukrlarim bor. Kimlarnidir topganimdan, yana kimlardandir qutulganimdan. Bir sen deya uyqusiz qolgan tushlarim uchun sendan rozi emasman. Men doim ichimdan yig'layman. Ovozim yuqoridan eshitiladi. Har doim Alloh asrasin degan insoningni kun kelib Allohga solishlik ayanchlidir. Xotirjam bo'laver ortiq. Sendan voz kechdim. O'yinchog'im buzildi deya xafa bo'lma bolajon. Zamon o'tib, katta bo'lganingda qalbing ming bo'laklarga bo'linadi. Achinarli qismat emasmi? Bir xil xayollarni, orzularni qurgan inson bilan ayro hayotlarda yashamoq. Bunga moslash ortiq. Ishongan insonlarimiz boshqalardan ko'ra ko'proq bizga zarar yetkazadi. Qachon, qayerda va qanday bo'lishidan qat'iy nazar, men bu dunyodan sendan xafa ketaman. Sog'inmoq aslida shu ma'noda. Yoningda bo'lishini xohlagan biri bor. Ammo qo'lingdan hech narsa kelmaydi. Bizning kimsadan ko'ngil qarzimiz yo'q. Yashagan har baxtli onlarimizning badalini ortig'i bilan to'ladik. Boshqalar senga qanday munosabatda bo'lsa, sen ham ularga o'shanday munosabatda bo'l. Vayron bo'lsa, vayron bo'lsin bog'laring. Hayotning qizig'i shundadir balkim. Kutganing kelmas, haydaganing ketmas. Biz indamagunimizcha yanada ko'proq sabrimizni toshiradilar. Juda qiyin. Hech kimga dardingni aytmasdan yolg'iz boshing bilan muammolar bilan kurashish juda qiyin. Nega jimsan deydilar? Yurak yarali bo'lguncha faqat ko'zlar va yana qalam gapiradi. Til jim bo'lar. Shuni ham bilmaydilar. Sening qanotingni sindirganlarni ham bir kun ularning ham sinishi bor. Sabr qil xolos. Ketganlar o'rgatdi, qolganlarning ham kun kelib ketishini. Nafratlanganlarimiz emas, sevganlarimiz bizni bu holga keltirdi. Mehr bilan bol bersa-da, meni ham suymagan insonlarim bor. Shu qatorda dunyoni ozorlarini bersa-da, sevmoqdan voz kechmaganlarim bor. Hayotda eng katta xatoying nima deb so'rasalar, insonlarga ishonganligim derdim. Biz yo'qotishlarga arzidik,
chunki arzimas insonlarga yaxshi ham borsan dedik. Shu kunlarda yaxshiman deb o'zimni aldamoqdaman. Ey sevgili, nedir bu yuzingdagi achchiq ko'z yoshlar? Yoqsa singan orzu xayollaring tikoni mi kirdi qo'lingga? Bizning hikoyamizga qayg'u tushgan bo'lsin. Bunga ham rozimiz. Voz kechdim. My ummat, he won't say Rasulullah da day Even though we've strayed from him and his way My brothers, my sisters in Islam